Yerevan va Armaniston bosh vazirining Qorabog' urushini tugatish haqidagi bayonotidan so'ng norozilik namoyishlari boshlandi. Bir necha o'nlab odamlar mamlakat hukumati binosiga bostirib kirishdi. Namoyishchilar binoga kirish eshiklarini sindirdilar hamda bino ichini vayron qildilar. Armaniston parlamenti mahalliy ommaviy axborot vositalari xabarlariga ko'ra, navbatdan tashqari yig'ilish o'tkazishga tayyorgarlik ko'rmoqda. Taxminlarga ko'ra, unda Pashinyanga qarshi impichment e'lon qilinishi mumkin. Pashinyan jonli efirdagi murojaatida bitim imzolashdan boshqa chorasi qolmaganligini aytgan edi. Uning ta'kidlashicha Armaniston urushda g'olib bo'lmadi, ammo mag'lub ham bo'lmadi. Yerevanda norozilik namoyishlarini tashkil qilgan barcha odamlar javobgarlikka tortiladi.